soxta zanjir yoxud hayotning achchiq qasosi. Uzatilganiga bir hafta ham bo'lmagan qizim tongda yig'lab qo'ng'iroq qildi. Onajon, onajon, qaynona menga aytdilarki, go'yoki siz menga sovg'a qilgan zanjiringiz tilla emas, balki arzon taqinchoq, bijuteriya emish. Siz menga qimmatbaho sovg'a deb uydan uzatilgan kunim taqib qo'ygan edingiz-ku. Nahot meni aldagansiz, onajon. Gap nimada ekanini bilmay hayron qoldim. So'ngra o'zimni qo'lga oldim-u, bo'ynimdagi zanjirni yechib, do'kondan xarajat qilib, o'g'limni qo'liga tutqazdim. Tez opangni uyiga borib, uni zanjirini yechib menga olib kel. Buni taqib olsin. Oriyat o'limdan kuchli. Ammo men o'zimga savol berishdan to'xtamas edim. Axir qizimga taqib yuborgan zanjirni tilla do'kondan olganman. Qadimgi 583 probali. Naq 30 gram. Bir necha marta tekshirtirganman. Qanday qilib u soxta bijuteriya bo'ladi? O'g'limni kelishini kuta boshladim. Va nihoyat keldi. Ne ko'z bilan ko'rayki, o'z qo'llarim bilan qizimni bo'yniga taqib qo'ygan zanjirim xuddi o'sha, ammo haqiqatdan soxtasi edi. Qanday? Bu ne hol? Zanjir qayerda? Qanday soxtasiga alishib qoldi? Savollar quyilib kelaverar, ammo javob yo'q edi. Dardimni hech kimga aytolmas edim. Kimga, nima deb aytaman? Oradan kunlar o'tdi. Qizimga asta qo'ng'iroq qilib gap oldim. Qizim, kelin bo'lib tushganingdan keyin zanjiringni bo'yningdan yechganmiding? Biroz o'ylanib turib, ha, yechganman. Gohida kechasi tillalarimni yechib shkatulkaga solib uxlayman. Tong taqib olaman. Nega so'rayapsiz? Hech o'zim. Tez gapni boshqa mavzuga burdim. Qalbimga shubha gumon oraladi. Nahot kuyovim tuban ishga qo'l ursa. Yo'q, yo'q, astagfirullah. Kuyovim unday ish qilmaydi. Lekin zanjir almashgan. Qanday? Qayerda? Oradan oylar, yillar o'tdi. Hamma narsa unut bo'ldi. Ammo saqlab qo'ygan soxta zanjirga qarasam, esga tushar va aytardim. Alloh ko'rguvchi va bilguvchi zotdir. Bu dunyoda oshkor qilmasa, qiyomatda ko'rsatadi kim nima qilganini. Bolalarimni bir ko'z bilan ham ota, ham ona bo'lib, halol mehnat bilan boqib, uyga harom kirgizmaganman. Hammasi Alloh hukmiga, o'zi hakamdir. Oradan yillar o'tib ketdi. Bir nechta nabirali bo'ldim. Qizim oilasi bilan baxtiyor. Bu orada bizni qarindoshlar ham ko'payishdi. Biroq eng kichik ovsinim 12 yoshli qizini oradan oylar, yillar o'tdi. Hamma narsa unut bo'ldi. Ammo saqlab qo'ygan soxta zanjirga qarasam, esga tushar va aytardim. Alloh ko'rguvchi va bilguvchi zotdir. Bu dunyoda oshkor qilmasa, qiyomatda ko'rsatadi kim nima qilganini. Bolalarimni bir ko'z bilan ham ota, ham ona bo'lib, halol mehnat bilan boqib, uyga harom kirgizmaganman. Hammasi Alloh hukmiga, o'zi hakamdir. Oradan yillar o'tib ketdi. Bir nechta nabirali bo'ldim. Qizim oilasi bilan baxtiyor. Bu orada bizni qarindoshlar ham ko'payishdi. Biroq eng kichik ovsinimni 12 yoshli qizini ehtiyotsizligi oqibatida mashina turtib yubordi. Tez kasalxonaga olib ketilgan qizaloqqa qon quyish kerak bo'ldi. Albatta qizaloqni dadasi, qaynim qon topshirdi. Shifokorning so'zi barchani hayron qoldirdi. Qoningiz qizaloqqa tushmadi. Bola sizniki emas. Kichik ovsinimiz. Qanday qilib, nega? Bo'lishi mumkin emas. Yaxshilab tekshiringlar derdi xolos. Vaqtni o'tkazmaylik. Onasidan qon olinglar dedi jarroh. Barcha sukutda. Hamma o'z-o'ziga savol javob qilardi. Nima bilsa ham qizaloq sog'ayib ketsin. Ota boshini changallagancha yer chizib xayol surardi. Onani qoni ham qizaloqqa to'g'ri kelmadi. Jarroh jahl bilan bolani asrab olgan bo'lsalaring, nega avval boshidan aytmaysizlar degan so'zi oshib tushdi. Bola sizniki emas-ku, asrab olganmisizlar? Hamma hayron. Oylab davomidagi tekshiruvlar natijasida qizaloq tug'ruqxonada almashib qolgani aniqlandi. Eng ayanchlisi, qizimni sarposiga tayyorlab qo'ygan tilla zanjirni nusxasini yasattirib kelib, haqiqiysi bilan almashtirganda kichik ovsinim shu qizaloq bilan almashtirilgan chaqaloqqa homilador ekan. Alloh o'ta kuchli va o'ta tadbirli zotdir. Allohga hiyla qilganlar
Özləri hila qurbanıya aylanışı müqarrardır. Kimnidir sotgan və kimgadir xiyonat qilgan inson bir gün kelib albatta özü xiyonat qurbanıya aylanadı. Aldagan inson bir gün özü ham juda yomon aldanadı. Faqat shoshilmang. Qilmishlaringiz hayotingizni qaysidir burchagida o'zingizni poylab turadilar. Hayot qasoskordir.